عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: الإمام العادل، وشاب نشأ بعبادة الله، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. رواه البخاري ومسلم. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam: Alloh 7 kishini o'z soyasidan boshqa soya yo'q kunda soyasiga olur. Odil imom, Robbining ibodatida o'sgan yosh, qalbi masjidlarga bog'liq kishi, Alloh yo'lida bir-birini yaxshi ko'rib, Alloh uchun jam bo'lib, Alloh uchun ajrashadigan 2 kishi, mansab va husni jamol egasi bo'lgan ayol o'ziga chaqirganida men Allohdan qo'rqaman degan odam, sadaqani maxfiy qilib, hatto o'ng qo'li qilgan nafaqani chap qo'li bilmay qolgan odam va Allohni yolg'iz holida zikr qilganida ko'zidan yosh oqqan odam dedilar. Buxoriy va Muslim rivoyat qilganlar.